Obzor davom ettiramiz qizlar. Navbatdagi mahsulotimiz bu Bioheal firmasidan, ya'ni Bog' firmasidan peeling gel. Aqua peeling gel bo'lganligi uchun quruq yuzlarga ideal tushadi qizlar. Ikkala yuz turi ham ishlatsa bo'laveradi, lekin quruq yuzlar uchun zo'r narsa. Buni kattasi bor, ichida kichkinasi bor. Ikkalasini hajmi ham, narxi ham ikki xil bo'ladi. Bo'lib olsangiz bo'ladi. Kattasini yoki kichkinasini alohida sotib olsangiz ham bo'ladi. Bundan ham rosa ko'p sotaman qizlar. Rosa ham klientlar o'rgangan. Sifatli peeling gel ishlatib yurgan klientkalar juda yaxshi bilishadi. Bu brendni hamma narsasi zo'r chiqadi. Ajinlarga qarshi ishlaydigan kremlari ham hamma narsasi rosa zo'r ideal chiqadi. Luks variantdagi brend. Tavsiya qilaman qizlar, olib ishlatib ko'ringlar. Zero brendini sherbet qolmaganida sotuvda keldi уже. Bundan 3 dona qoldi xolos qizlar. Rosa ko'p kelganini qizlar olib ketib qolishdi. Rosa ham zo'r ishlab beradi qizlar. Hamma yuzlar uchun tushaveradi, lekin ko'proq yog'li aralash terilar uchun ideal muammo. Buni ozgina sherbetdan qo'lingizga olib, o'zini qoshiqchalari bo'ladi. Iliq suv bilan aralashtirib, o'sha holatda, gubka holatda o'sha teringizga surtasiz. Ya'ni makiyaj to'liq o'chirib tushib bo'lgandan keyin yuvib tashlasangiz bo'ladi. Buni ham odzivlar rosa zo'r kelgan, ideal variantdagi brend bu ham. Undan keyin hamma teri uchun tushaveradigan gidrofilka keldi Heradan. Qizlar bilasizlar, Hera Lux kompaniya o'zi. Hamma narsasi qimmat, juda ham. Buni faqatgina kichkina variantlardagi narsalarni olib kelib sotamiz. Bu hamma yuz turiga tushaveradi. Makiyaj yechish uchun rosa zo'r ishlab beradi. Misol uchun kam makiyaj qiladigan qizlar uchun mana shunaqa kichkina idishdagi gidrofilkalar ayni muddao. Katta gidrofilka olishib olib, yillab ishlatib yurgandan ko'ra, mana shunaqa kichkina versiyadagisini olish bo'lsa, bemalol anchaga yetadi. Undan keyin qizlar mana bunaqa glytatyorli kollagen kelgan. Ham ozmoqchi, ham terisini oqartirmoqchi bo'lgan qizlar uchun ayni muddao. Bu Koreyani o'zida ham rosa sevib ichiladigan kollagenlardan. Qizlar buni ikki xil varianti kelgan. Mana bunaqa idishdaligisi kelgan. Ikki bunaqa korobkadagisi kelgan. Buni ikkalasini farqini, opisaniyalarini men kanalga tashlab qo'yaman. Bemalol solishtirib o'qib olsangiz bo'ladi. O'zingizga mosini tavsiya qilib, o'zingiz tavsiya qilib zakaz qilsangiz bo'ladi. Keyin qaranglar, mana bunaqa koreyskiy brend, bu ham Poptoxdan Silky powder degan, ya'ni tarkibida ipak bor. Bu raschepni kukunli pudra qizlar. Buni bilasizlar, quruq yuzlar ishlata olmaydi. Bunaqa quruq pudralarni mana bunaqa talk bo'ladi, talkka o'xshagan narsa bo'ladi. Aralash teri, yog'li terilar uchun zo'r tushib beradi bu qizlar. Ayniqsa ko'p terlaydigan qizlar uchun yaxshi, chunki bu raschepni pudralar qo'yganingizdan keyin fiksatsiya bo'ladi, terida qotadi. Shuning uchun tavsiya qilaman. Aralash terilar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kombi terilar yoki yog'li terilar bo'ladigan bo'lsa, shunaqa terilarga tavsiya qilaman qizlar. Bemalol olib ishlatib ko'rsanglar bo'ladi, lekin quruq yuzlarga tushmaydi. Keyin mana bu go'zallikni qaranglar qizlar. Qanaqa chiroyli, idishini o'zi odamni maftun qiladi. Sumkangizni ko'tarib yurgani, kosmetikangizni olib yurgani ham rosa zo'r narsa. Buni keyin mana bunaqa zapaskasi ham bor. Quruq terilarga, yog'li terilarga ham hamma yuz turiga tushaveradi qizlar. Zapaskasi bilan o'zi ham juda ham chiroyli ishlangan ekan. Prosta sevdim men buni, pudrani ko'rib. Shunaqa go'zallik shaydolari bo'ladi. Idishi, korobkasi chiroyli bo'lsin deydiganlar bo'ladi. Mana qaranglar qizlar. Mana bunaqa gubkasi bor o'zini. Keyin mana bunaqa ochiladi. Bir qavatlik mana. Gigiyenik jihatdan ham zo'r ishlangan. Haliginaqa sinib netib ketmaydi. Idishi ham magnitoviy, tirsillatib yopishingiz ham shart emas, o'zi yopiladi. Qizlar kelgan zakazlar shular, hammasini narxi, opisaniyalari bilan Telegram kanalimga tashlayman qizlar. Erinmasdan so'ranglar mendan, Telegram kanalim silkasini so'rasanglar men tashlab beraman. Yoki shu profilda o'zida ham Telegram kanallar qo'yilgan, bemalol o'tib ko'rsanglar bo'ladi.